Oliygoh o'quv markazi 5 va 6 yoshli bolalar uchun maktabga tayyorlov kurslariga start berdi. Maktabga tayyorlov guruhimizda farzandingiz maktab muhitiga ko'nikishi uchun bizda darslar haftasiga 5 kun, 5 soatdan o'tiladi. O'qish, yozish, hisoblash ko'nikmalarini shakllantirishdan tashqari, rus tili, ingliz tillari ham o'rgatib boriladi. Manzil: Urgan shahar, Gurlan ko'chasi. Murojaat uchun telefonlar 95 kodi bilan 606 88 44, 99 kodi bilan 221 88 44. Xorazm viloyati Urgan shahrida joylashgan kafega ofitsiant, oshpaz yordamchisi, idish yuvuvchilarni ishga taklif qilamiz. Mo'ljal: Darital ro'parasi. Telefon 99 kodi bilan 751 41 91. Xorazm viloyati Urgan shahrida 2 qavatda joylashgan barcha qulayliklarga ega kvartira sotiladi. Murojaat uchun telefon 93 kodi bilan 656 62 11. Xitoy Xalq Respublikasida ishlab chiqarilgan Bitze rusumli 50, 100, 150 tonna qishloq xo'jalligi mahsulotlarini sovutish quvvatiga ega sovutgich agregatlari zudlik bilan sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 759 44 14, 93 kodi bilan 108 03 60. Xorazm viloyati Urganch shahri Suvchilar shaharchasida joylashgan 2 qavatli 600 metr kvadrat hovli joy kelishilgan narxda zudlik bilan sotiladi. Mo'ljal: Temurbeklar maktabi orqa tomoni. Murojaat uchun telefonlar 88 kodi bilan 496 87 97, 62 kodi bilan 225 32 76.